Agar pingvin tuxumi sovuqda qolsa, jo'ja ochib chiqmaydi. Lekin muammo shundaki, imperator pingvinlari qishda tuxum qo'yadi. Shuning uchun pingvinlar tuxumni panjalarida ko'tarib, ularni issiq tutish uchun terisi ostiga yashiradilar. Hatto katta pingvinlar ham omon qololmaydigan qishda sovuqdan saqlanish uchun pingvinlar bir joyda zich bo'lib to'planishadi. Lekin chekkada joylashib qolganlarining ahvoli nima kechadi? -20 gradusli sovuqda to'daning o'rtasidagi harorat 35 gradusgacha yetishi mumkin. Barcha pingvinlar uchun bir xil sharoit yaratish maqsadida pingvinlar doimo joy almashib turishadi. Chekkadagilari o'rtaga, o'rtadagilari esa chekkaga.